Assalomu alaykum. Yangi hafta yosh eksportchilar loyihasining yangi bosqichi bilan boshlandi. O'simliklar karantin va himoyasi agentligi, yoshlar ishlari agentligi, O'zbekiston eksportchilar uyushmasi va yosh fermerlar kengashi hamkorligida amalga oshirilayotgan loyiha endi Qoraqalpog'istonlik 200 nafarga yaqin yoshlarni birlashtirdi. Hafta davomida seminar-treninglar Kegeyli, Beruniy tumanlarida hamda Xorazm viloyatining Gurlan va Xiva tumanlarida o'tkazildi. Bu imkoniyatdan foydalanib qoling. O'zim ham aynan shu loyihada ishtirok etib, bugungi kunda karantin agentligining markaziy eksport shtabida faoliyat yurityapman. O'zbekiston Airways aviakompaniyasi bilan hamkorlikda Uzcargo aksiyadorlik jamiyatida tashkilot vakillari va tadbirkorlar ishtirokida uchrashuv tashkil qilindi. Maqsad mahalliy tadbirkorlarga aviatashuvlarda qulay tariflar ishlab chiqish. Bugungi kunda 80 dan ortiq yo'nalishlarda yuk qatnovlarini yo'lga qo'ygan Uzcargoda rekonstruksiya nazarda tutilgan. Natijada qishloq xo'jaligi mahsulotlarini standartlar asosida yuklash va tashish uchun sharoitlar yaratiladi. Meva sabzavotlar uchun imtiyozli tariflar amal qiladi. Lekin mutasaddilar tarif setkalarini ko'rib chiqishni va qilishdi. Bundan tashqari, ko'rgazmalar uchun mo'ljallangan namunaviy mahsulotlar uchun imtiyozlar taqdim etilishini ma'lum qilishdi. Xitoy bozorlariga chiqish istagida bo'lgan tadbirkorlar uchun 20 sentyabr kuni Gudi savdo markazida Xitoyning yirik Kazgroup kompaniyasi va karantin agentligi bilan hamkorlikda tadbirkorlarimiz uchun seminar-trening o'tkazildi. Bu haqda agentlik kanali orqali ham xabar bergan edik. Shu kabi yangiliklardan xabardor bo'lishni istasangiz, karantin agentligining rasmiy sahifalariga obuna bo'ling. Seminar-trening mavzusiga qaytadigan bo'lsak, qishloq xo'jaligi mahsulotlari eksporti bilan bog'liq talablar va shartlar, oziq-ovqat mahsulotlarini qadoqlashga doir standartlar, broylerni qayta ishlash, ichimliklar ishlab chiqarish yo'nalishlarida B2B uchrashuvlar ham o'tkazildi. O'zbekistonda Italiya texnologiyasi asosida qadoqlovchi korxona filiali ochiladi. Italiyaning Sapori Sesche kompaniyasi bilan olib borilgan muzokaralar natijasida shunday kelishuvga erishildi. Ma'lumot uchun, kompaniya quritilgan mevalar va yong'oqni ishlab chiqarish hamda sotish bilan shug'ullanadi. O'zbekistonda ishonchli hamkorlar topilsa, Sapori Sesche direktori Andrey Roska mamlakatimizda ochiladigan filialda ham mahalliy meva-sabzavotlar, poliz ekinlari, dukkakli mahsulotlarni texnologiya asosida qayta ishlash va qadoqlash tizimini yo'lga qo'yishni rejalashtirilayotganini ta'kidladi. Rossiyaning X5 Group kompaniyasi bilan bo'lib o'tgan uchrashuv ham samarali yakunlandi. Bugungi kunda 70 dan ortiq mamlakatda 1,5 mingdan ortiq hamkorlarga ega kompaniya O'zbekistondan mahsulotlarni import qilish uchun mahalliy mutaxassislarning onlayn o'quv kurslarini tashkil etish istagida ekanligini ma'lum qildi. Nagensk, Sankt-Peterburg va Novorossiysk shaharlarida hablari mavjud bo'lgan kompaniya meva-sabzavotlar to'lovini mahsulot qabul qilingandan so'ng 14 kun davomida amalga oshiradi. Malayziyada 800 dan ortiq savdo nuqtalariga ega kompaniyaga mahsulot yetkazib berish maqsadida savdo uyi ochilmoqda. Hozircha savdo uyida o'z mahsulotini taqdim etish istagida bo'lgan tadbirkorlar ro'yxati shakllantirilmoqda. Mahsulotlarni taqdim etish bepul. Endi doimiyga yo'g'i bitta vakil so'rayapti shu qarab. Malayziya tarafidagi 50 m² joyini beradi. Joriy yilning 20-oktyabr sanasida O'zbekistonga Janubiy Koreyadan yirik importyorlar delegatsiyasining tashrifi kutilmoqda. Tashrifgacha ancha bor, biroq tayyorgarlik hozirdan boshlandi. Sababi importyorlar uyushmasi 8 mingdan ortiq ishbilarmonlarni birlashtirgan. Bu esa o'zbekistonlik tadbirkorlar uchun yaxshi imkoniyat. Siz bilan Nodir Abdurasulov bo'ldi, bizni kuzatishda davom eting.